Bir soatlik puxta ishimizni ko'p yillik xizmatingizni qilib beradi. Ya uka, chichiyording. Navbatdagi mijozimizga yangi рифленый dizayn bo'yicha dush kabinalar qo'yib beramiz. Ham sifatli. Bir palakat bola chiqding sanki. Mashq qilib menga yoqmaydi, bilasan. Hamma o'lchamlarimiz millimetrgacha to'g'ri keladi. Agar sanuzelingiz kichkina bo'ladigan bo'lsa, sizga rombik usulidagi dush kabinani maslahat beraman. Daryo toshqin, suvlar to'lqin, o'tolmayman yor yor. Bu usuldagi, рифленый usuldagi dush kabinalarimizdan 3 ta asosiy top foydali tomonlari bor. Birinchisi, sanuzelingizni joyini ekonom qilib beradi rombik usulida. Ikkinchisi, suv vaqtingizni tejab beradi. Uchinchisi, eng afzal tomonligi, yosh katta insonlarimizga qulaylik tomonlari ko'p. Bir soatlik puxta ishimizni ko'p yillik xizmatingizni qilib beradi. Men seni ko'ryapman. Bu klientimizni dush kabinalarni tugatdik. Endigi navbat keyingi klientlarimizga.